Emasmiz u, ko'rib turibsiz aka. 1.30 plus beravering, yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa 1.30 plusga olishaveradi aka. Akalar oyoq qo'y. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Hurmatli kuzatuvchilarim, hammaga xayrli tong tilayman. Azizlarim, xudo xolasa bugunlik kundagi videolarimizni erta tongdan boshlayapmiz. Manzilda ko'rib turganlar taniyapti. Yangi obunachilarimizga aytib o'tamiz. Andijon viloyati, Andijon tumani Ayrilish mahallasidaman, ya'ni Abduqodir va Abdulhamid arzonchilarni fermasiga kelganman. Sotiladigan akalar chiroyli, yaxshi buqalari bor ekan. Shular sizlarga to'liq yoritib beramiz xudo xolasa. 2026-yil hafta kuniga dushanba, birinchi ish kunlaring maroqli va mazmunli o'tsin. Xo'p, 27-aprel kunida turibmiz. Boshlayapmiz a? Assalomu alaykum. Keling, Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshi? Va rahmatulloh. Yaxshimisiz? Obunachilarga salom aka. Obunachilar tomonidan va alaykum deymiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, Alloh darajada. Charchamasdan. 12 ta yaxshi buzaylarimiz bor aka. Aha. Bonusi ham bor. Bugun bonusga anaqa Greenwoodlarni qo'yaman aka. Yaxshisini? Yaxshisini qo'yaman. Bo'ldi. Xo'p, akalar oyoq qo'liga, holatlariga, sifatlariga e'tibor beraveramiz. Bu yerda 3 dona boqishga tayyor buqalarimiz bor ekan va bu tomonda ko'chat buqachalarimiz xudo xolasa. Xudo xolasa. Bular aka uchov bitta odamning moli. Eng qizig'i ichida Messi buqamiz yo'q. Qirg'izistonda buqasi uchovi ham. Uchalasi ham, ha? Kilolari ham aka 450 kiloga yaqin buqalar, kichkina mollar emas. O'zi ko'rib turibdi, bo'ylari ham 1.30 plus. O'zi 35 dan chiqaradi, 30 plusga olishaveradi. Chekam haligi nima desam bo'ladi. Kamroq aytib borarsiz. Yaxshi. 1.35 dan chiqaradi bo'ylar aka. 450 kiloga yaqin, lekin 420 kiloning ustida ham mollar. Endi buni olgan odam ham o'zi biladi. Xudo xolasa narxlarini aka yaxshiroq qilib qo'yib beramiz. Endi sortiga yarasha. Ichiga buni misol aka, Jahlon aka buni ichiga ikkita vohani molini tiqsam bo'ylari mana shunaqa mollar. Bularni puliga qo'ysam ham ikkita mol foydasi o'zi bir 7 ta mol foydasiga yetadi-da. Bular narxida ketaveradi. Aralashmagan xudo xolasa, toza qirg'iz buqalar aka. Yaxshi. Baqqon odam baraka topadigan. O'tkazmay ko'rsa maza qilar ekan-a? Ha, xudo xolasa aka. Narxlari ham zo'r aka. Mana oldindan hali qiziqtirib aytib ketaveramiz. Manaqa mollar aka, bu yozda ham o'zi 24 million, 25 million oldi aka. Bu 23 ekan deb o'ylanmasa, qizig'i endi keladi aka. Gap yo'q. Bo'lari 1.15 chiqaradi aka. 1.15lik buqalarimiz. Gap yo'q. Xo'p, olib chiqib oyoq qo'lini holatlarini ko'rsataveramiz. Ko'p kutilmasdan narxlarni ham aytaveramiz, a? Akalar qiziqarli bo'ladi. Atiga 15 daqiqa bo'ladi, o'tkazmasdan ko'raverasizlar. Biz boshladik. Xo'p, do'stlar, raqam bo'yicha agar oladigan bo'lsak, jonivor. Ga, mana aka. Chiqdilar. 3 tashi boqma buqamizni birinchisi shu. Abdulhamid, buqani qarang aka. Buqani qarang aka. Buqa zo'r. Buru quruq ham chiqsa kerak bu aka. Buru quruq ham, endi biz ham kichkina odam emasmiz, u ko'rib turibsiz aka. 1.30 plus beravering, yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa 1.30 plusga olishaveradi aka. Akalar oyoq qo'li holatlarini ko'rsataman. Tuyalarini, ha. Tuyoqlarni ko'rsataman. Jonivordek. Baylavering. Uchovini teng olgan odam xudo xolasa jo'rroq bo'ladi, xudo xolasa. Abdulhamid. Ha, xudo xolasa aka. Molimiz xudo xolasa o'ynab turibdi. Sog'lom. Xo'p, sekin baylagingizni bu yerda ko'rsatib turaman. Vaqtda yutaylik. Mana akalar. Mashmonlar hozirlar kutib turibdi xudo xolasa. Bularni ham obzorni qilib beramiz. Xo'p. Do'stlar, birinchi raqamdagi buqamizni ko'rsatdik. Sekin yoritib boshlaymizda 2 dona bu yerda qoldi mana. Yaxshi. Qaysi birini chiqarib beray? Xohlagan chiqaravering. Bir-biridan go'zal ekan. Abdulhamid. Korobkalarni, tuyalarini ko'rishib olsan aka. Bir-biridan go'zal narsalar ekan. Chiroyli. Ko'z tegmasin. Uchovini bir joyga sotamiz, Abdulhamid. Ha, xudo xolasa, donalabga ham. Donalabga ham sotamiz. Donaga ham sotamiz. Dona oladiganlarga xafa qilmaylik. Oo! Dahshat bu, ha? Yaxshi baqqan ekan-a? Ha, mollar zo'r baqqan aka. Toza, pokiza narsalar ekan aka. Eng qizig'i endi kura chiqarishyapti aka. Mollar sortiga yarasha. Lekin o'ta shig'almagan akalar. Rosa tobiga olib kelib qo'yibdi molni.
Ha, buqalar, polvon buqalar aka. Oldi o'nganiga bir e'tibor bersin. Oldi katta ekan mana molingizni-chi. Abdulhamid Uchovini ham oldi orqasi bir xil aka. kuchli ekan. Mana uni oldi o'ta kuchli ekan. Narginiz koropka ekan, oldi orqa butun ekan. Bu ham zo'r ekan. Bos, ashini o'zini shu joyida ko'rsatib qo'ying orqalarini aka. Hop. Mana akalar, bu turgan yerda yoritaveramiz vaqtda yutishlik uchun. Mana. Xo'p, nima qilamiz narxlarni Abdulhamid? Baylaylik. Qani? Xo'sh. Donalab ham aytamiz Abdulhamid. Monisi bo'zak ekan. Qaysi biri? O'rtadagi. Ha, ikkovi chekadaylar, ikkovi chiqaryapti. Aha. Aka. Mana o'ziga aytib ketay-a. Hop. 35 million yo'q aka. Hop. Kilolariga ham xudo xolasa tushib olaveradi. Maqsad sotish aka. 33 ham yo'q, 32 million kami xayri bor aka. 30 atrofida sotmaymizmi molni? Uchovini bittasi bomba qilib beraman aka. Ha, uchovini oladida. Uchovini. Uchovini aka 30 milliondan xayri bor aka. Qaysi birini? Mana ikkovini. Ikkovini 30 dan xayri bor. Buningizchi? 92 million bo'lyaptimi? Buningizchi? Ikkovini aytyapman-da. 30 dan xayri bor buni. Xayri bor. Hop. Xo'p, kamini ham oz-moz qilib beraman aka. Hop. Ko'p bas. Hop. Xudo xolasa eng kami 420 kilodan olishaveradi. Kilosiga. Hisoblab tushib olaveradi. Mollar yana sorti ham Qirg'iziston toza. Sorti yaxshi eski gap aka. So'yib sotguncha garantiya sortiga aka. So'yib sotguncha? Ha, vohani cho'ldi mol bo'lib qolsa ham aka xizmatiga o'zimiz to'layveramiz. So'yib turib cho'ldiki desa nima deysiz? Ha, kimdir qaysidir qassob cho'ldi mol ekan deb qo'ysa aka 2 barobar qilib to'laymiz pulini aka. Ash paytda? Ha. 8 oydan keyin. Aytyapmiz-ku, qachon bo'lsa ham cho'ldi mol ekan deb qo'ysa, Ha. qassob yur cho'ldi mol ekan, prosent kam berar ekan desa 2 barobar qilib to'layman. Aka, o'z bo'ynlardan ko'rib turibsiz mollarda. Bunaqa nimasi yo'q aka. Narx aka 30, 60, 92 o'lyaptimi? Keling, maqsad sotish aka. Bismillahirrohmanirrohim. Kami xayrini so'ramasin. Xo'p, mayli qilib beraman aka. Nima qilib? 90 millionga. Narsalarni gaplashasiz. Bo'ldi, 90 millionga kami xayrini qilib beraman. Tushib berasiz. Tushib beraman aka. Aka, yaxshilab so'rasan, yuzi issiq. Maqsad u molni yo'lkasini boshqasini qo'shib olish emas. Olaman deydigan mart odam bo'lsa 89 millionga yetib boradi aka. Vodiy bo'ylab, 89 millionga yetib boradi. Yo, o'zi chiroyli qilib berdim aka. Yaxshi bo'ladi. O'z kilolari ham yaxshi mollar. Men hali oshcha ko'p bu mollar o'zi hozir 65 mingdan moli yo'q. To'g'risida 65 mingdan moli yo'q o'zi. Tem bo'li baxma mol. Semiz mol o'zi 65 ming olinyapti. Bu baxma mol-ku. Men nima endi aka telefon qilarsan, xayr, aka bo'ldi gapi, xayrini ham kamini ham qilib beraman 89 ga. 89 ga uchrasa akalar, xayri kam bor mana. Donalabga aka. 32 million. Hop. Moni olaman deydigan bo'lsa bo'lmaydi aka, 29,5 million kami xayri bor. Hop. Mana onisini 30 million. Uchovini oladi. Uchovi. Ikkovi ikkitadan kuragi bor. Mana onisi aka. Uchovini oladigan bo'lsa 89 xayri kam bor. 89 xayri kami bor aka. Kelish. Ko'p pas lekin. Bo'ldi. O'zi tushib sizni gapingiz bo'yicha tushib qo'ydi ancha. Bo'ldi, davom etamiz do'stlar. Endi aka men ikkoviga chiqaylik. Hop. Rossiyskiy. Nechtasini birda qilasiz buni? Ikkitasini? Ikkovini birda Rossiyskiyni bitta qilaman. Akalar shuni olib chiqaveringda. 1, 2, 3, 4, aka meni oling. 6, 7, 8, 9 ta bo'zagimiz bor. Shundan birinchisi chiqyapti. Ay, kichkina ko'chatlarga. Ikkovini go'zal qilib beraman narxini. Yakkalabga ham, optimga ham. Bo'ldi. Xo'p, kuzatuvchilar xudo xolasa pullar jo'n bo'ladi. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Jonivorlar. Moldan qolganini ham yeydi aka. Xudo xolasa. Iloji bo'lsa shu mollaridan qolganini berib baqsin. 7 daqiqa bo'pti, 9 daqiqa bo'pti. Like bosmaganlar bosib qo'yinglar endi. Qiziqarli bo'lyapti-yu. Xudo xolasa. Aka, tuyalarini ko'ring. Hop. Bir qata aylantirib oldim. Polvonligini, ha. Gap molda shu tuyog'ida-yu aka hamma narsa. Tika tuyoq, toy tuyoq. Xudo xolasa baqqan odam baraka topadi. Eshting aka. Beraylik. Mana onisi 1.20. 1.20 bo'ldi. Ko'rinib turibdi aka. Ikkovini 1.15 plyusga olsin, 1.15 ga olsin. 1.15 atrofida olsin. Bular sorti-yu aka, ikkovi rossiyskiy mol-u aka. Bo'ldi. Eng qizig'i narxida aytdim-ku, hali yuragi nima bo'lib 25 dan keladi, 24 dan keladi demasin. Hop. 23 milliondan ham kelmasin mana. Hop. Eng qizig'ini aytayman aka.
keling bir joyga oldim deydigan bo'lsa 45 millionga vodiy bo'lib yetib boradi aka. Necha puldan bo'ladi unda? Ha aka, bo'ladigani bo'ladi. Foyda bo'lmaydi, xalq uchun xizmat bo'ladi. Oling mani aka. 45 millionga olsam, bonus olsa, 22 million 500 bonus olsa aka sortligi bo'lsin. 22 million 500 mingdan. Bo'laveradimi? Shunaqa Aka telefon qilsa yana xayrini ham qilib beraman buni aka. Bo'ldi, Eng qizig'i. Yetkazib ham olib borib beraman aka. vodiy bo'ylab yetib boradi. Donalabga aytaman 23 million, 22,5 million aka. Mashina tayyor boradi. Narxlarni biladi. Endi e'tiboshi ham yaxshi moldi. Ha. Hali onlayn oladigan odam qo'rqib o'tirmasa, Ha. aytganidan ziyoda kiradi mol. Xudo xolasa. Puliga yarasha, puliga arziydigan. Hech qaysi kanaldan topolmaydi bu molni 22,5 millionga. Yana kami xayri bor deyapman aka. Bo'ldi. Nima dey? 23 million demadim. Buni foydasidan ko'ra ozgina xalq uchun xizmat deb mana shu bo'zalar foydasini kamroq qo'yib sotyapmiz aka. Bo'ldi. Monisini 23 million aka. Mayli odam düzilsa kami xayrini ham qilib beraman mana shu bo'zagini. Bo'ldi. Savdolashib olishaveradi. Xudo xolasa, ha. Mayli o'ringlar do'stlar. Xo'p, keyingisiga o'taveramiz a. Xo'sh. Bu. Keyingisiga endi shvedlashyapti sekin-sekin. Ha, shvedlardan udar aka, ikkovi ham bir jup qarang. Ikkovini bitta qilamizmi? Mana bo'zak tuyog'ini ko'rsating. Bunday chiqsa. Endi buni akasi ma'da turibdi ko'rsatdim uni qaysi deb. Mana. Mana aka. Kelajak qanaqa bo'ladi desa. Bu ham bo'zak. To'g'ri. Asha men solishtirib olaveradi. Qani yechaylikchi. Yechib beraveringlar, tezlashamiz. Hoppa. Abdulloh. Shved tapchiqaylik. Mana. Shved yuvashroq ona bolaga bering. Mana jinda molga irg'ib qo'ydim o bo'zagi. Shved chiqyapti akalar mana. Ikkovini jub beramizmi? Ha, ikkovi jubda o'zi aka. Bo'ldi. Abdulhamid. Kelavering. Bo'ylari 1.10 plus. 1.10 plus. Tuyalariga yetib boraversan aka. Mana akalar, oyoq qo'li tuyoqlariga yetib boradi. Mana boshqacha narsa ekanda. 1.10 plus emas, 1.15 plus aka bu. 1.15 plus, xo'p. O'lchab ham beraman. O'lchab ham beraverasiz onlayn. O'lchab ham beraman. Yaxshi. 1.15 ga olishaveradi. Plusini yo'qotamiz aka. Korobka butun ekan mana. Ha. Onlar go'zal. Nech pul deysiz endi? Ikkovini nima aka? Yengil ayting, baland aytmang. Abdulhamid, sotaylik mol. Keling aka. Maqsad sotish. Issiqdi kunida. Oldi qo'shdi gap yo'q aka. Mol sotib mazza 46 million. Xo'p, mana aka 45 milliondan ham yo'qotib beraman. Qochmang aka. Bitta gap maqsad sotish. Bundan aka bizga dunyo qoladigan narsa emas aka. Hop. Bitta joyga oldim deydigan bo'lsa aka 44 millionga vodiy bo'lib yetib boradi mollar. 44 million. 44 millionga yetib boradi. 22 dan a? 1.15 plus. 1.15 plus. Sortiga keladigan bo'lsa, ashi gap. Endi mana shu shvedligi aniq. Ha, ona bo'zakda emas, tuyog'idan ko'rib turibdi aka. U mol tuyog'idan ma'lum kimligi. To'g'ri. Hali jini ketdi bo'zaklar emas, xudo xolasa. Yaxshi. Bo'ldi, yitlab baylaveramiz. Keyingisiga o'taveramiz. Keling, men beraymi-ku? O'tingda. Qani? Ikkita chiqarib qo'yamiz bo'ladi keyin. Do'stlar, hop, 3 tasini olib chiqdik-a? Ha. Keyingisi ham chiqyapti. Chiqib olaversin-chi. Hop. Oxirgi 4 talik. Bitta mana bonusimiz bor. Oxirgi 4 talik. Akalar, atayin olib chiqdik, hafsala qilib ko'raveringlar-chi mana. Holatlarni sekin yoritaveramiz. Bu birinchisi. Bu ikkinchisi. 3 va 4. To'rinchisi. To'rov bitta. Ha. 1.10 da atrofida olaversin buni, Abdulhamid. 1.10 ga olishaversin. 1.10 ga olishaversin. 1.10 dan kami bitta mana bu. Mana uchoq bir xil, mana uchoq oshiqroq. Yaxshi. Oldidan ham ko'rsataylik-chi. Mana qarang. Tuyog'idan ham ko'rsatayim buni aka, tuyog'idan ham. Pokiza mollar. Akalar, Xudoga shukr, yashir degan baloda. Yo'q, xudo xolasa buni ha, Tutdik, Xudo xolasa. Bironta mana ko'rib turibsiz, hammasi butun toza, pokiza mollar ekan. Ko'rasiz. bularda aka ikkita ham qo'yib beraman. To'lovga bitta narx ham qo'yib beraman aka. Bo'laveradi. Qanday qo'ysangiz ham, ha, men ikkovini aka 40 million kami bor. Ikkovi. Xayri bor, ikkovini. Mana ularda aka 19,5 milliondan kami xayri bor. Lekin 3 to'rovni bitta oldim deydigan bo'lsa aka, bitta gap. Oldi qo'shtisi yo'q. Xayrini ham kamini ham so'ramasin. 19 milliondan ketadi to'rov aka. Bir joyda. Ha. Eng kichigini aka, buni ichida donalab aytib qo'yaman. 20,5 million, 18,5 milliondan 20,5 millionga dov.
oldi. To'rog'ini bittasi 19 milliondan aka. Xayri bor. Mayli aka, hayran Ha? ham qilib beraman 19 million. Tushib bering. Ko'ppas lekin, ko'ppas aka. Mana bo'zadi pulida ketyapti mana ikkovi ham aka. Qaysini? Mana kichkinanimi? Mana uni pulida. 18,5 eng kichik aka. O ikkovini olsachi, Abdulhamid? Ikkovini oladigan bo'lsami? Ha. Aka, keling. Mana shu ikkoviga bitta bonus qilib. Bismillahirrohmanirrohim. Maqsad sotish. Ikkovini bir joyga oldim deydigan bo'lsa aka, 37,5 ham yo'q, 37 million ham yo'q. 36,5 millionga yetib boradi aka mollar. Ikkovi. Ikkovi 36,5 millionga yetib boradi. yetib boradi. Bu ikkovichi. Bu ikkovimi aka Mashina 38 bo'lishi 38 million aka. Mashina tushib bering. 38 nima deya 40 million dedim 38 million 2 million tushib 2 gapirdim. million tushdi. Yana tushirib olsangiz unda menga foyda qilmaydi-da bu Bo'ldi, mollar aka. tushundim. 38 millionga yetib boradi ikkovi. 38 millionga vodiy bo'ylab yetib boradi. Vodiy bo'ylab yetib boradi. Gap yo'q, baylaveramiz. Jalol aka bu bo'za aka bo'yniga kelib tushmagan. Ha. Fermada yuradi. U kelganiga ham 1 oy bo'ldi. Ha. Hol yaxshi o'nglanib qoldi. 100 so'm rasxod qilmaydi. Aybijinda digiroq. Bo'yniga kelib tushmagan. Yayloqda yurgan mol aka. Ha. Ko'ryapsiz 18 millionlikman baravar. Lekin puli ancha kamroq aka. Kammi? Olib baqaman deydigan odam bo'lsa aka, endi o'tg'ara bitta olganimda o'ta alig'i edi bu aka. O'ziga zo'r keltirib qo'ydim. Etlarini ham qarang, topib oldim ol aka. Mana shu fermada baylamayman o'zim ham. Hozir ham o'zi bayroqqa tushmagani uchun nima bo'lyapti aka? Yebish zo'r ekan, ishonarli. Mol yemasa ichmasa aka. Mana shu fermamdaman aka. Aha desa ham. Ha, mol endi aha desa emas u aka, qo'ying endi uni demang. Endi mol bil bo'lmaydi. Odam yo'talyapti, jon aka. Kulishaman-da, lekin hali kinodan bo'lmasa aha desa, manaqa bo'ldi deb aha deyishi mumkin aka. Lekin molni kayfiyat. Mana shu olgan odamga sizni kanalingizdan chiqib 1 hafta emas 15 kun garantiya berib yuboray aka shu molga. Ana. Chunki u 1 oydan osha yurdi-da bu. Mol topib oldi, mol o'ta o't g'aribida aka. Mol kundan kunga o'zgaryapti. To'lovlari ham kelib ketdi. Qarang molda aka. 45 kun yurdi deb ko'rasiz ekan. Ha, keling aka. Qo'shib turib, keling. Bu bunday qilaylik, bitta ishni qilaylik aka. 16 ni o'ylashmasin, 15 ni ham o'ylashmasin. 14,5 ni ham o'ylashmasin aka. Bitta gap, maqsad sotish o'zlari olib ketib oladi aka. Chunki menga buni foydasi ham kerak emas. 14 millionga o'zlari olib ketib olsin molda. Bo'ladimi? Ya, unda bo'lmaydi. Uni desangiz bo'lmaydi. Bekarga berib yuboray. Nima qilaman, tushib? Yo'q, bunday bo'ladi-da, 10 ikkita qo'shib olsa, ana mashinaga baribir 3 ta ketaveradi-yu. Yo, u chiqib qolsa-da, yo'nalishi har xil bo'lib qoladi. Aka, nima qilaman men buni hozir bo'pti, manaqa tushib beraman deb turib jo'natib yuboraman desam bo'lmaydi-da. U foyda qilayotgan bo'lsa ekan, aka oqortaga jo'natib bermaymanmi? To'g'risi, yo'l-yo'lakay bo'lsa beraman. Yo'l-yo'lakay bo'lsa beraman, lekin o'zlari olib ketib olsa 14 millionga olib ketsa, xolis xizmat. Xayri bilan, ha? Ha, yo'q. Bekarga berib yuboradi. O'zi 14 million pul olsa aka. Bu bo'ylari bu 5+ buni. Aybi o'tg'arib xolos aka, olsa 14 millionga foyda so'ramasan aka bundan. Bo'pti. Kamini ham xayri narsa o'zlari olib ketib olsa, agar bu o'zlar o'zim olib borib beraman deydigan bo'lsam aka, bu menga foyda qilayotgan bo'lardi. O'ylab qo'ying aka. Alloh barakasini bersin. Bo'laveradi akalar, savdolashib olaverasizlar. Aytilgan narxlar muhim emas akalar. Savdo qilib olaverasizlar. Xo'p, to'liq yoritdik, xudo xolasa, pastda raqamlarni qoldiryapmiz akalar. Onlayn, offlayn savdolar bor. Eshigimiz mana doim ochiq, to'g'ri kirib kelaverasizlar. Kirib kelib, iloji bo'lsa kelib ko'rib olsin Abdulhamid, ha? Ko'nglidagidek mollar bo'ladi aka. Xudo xolasa. Agar onlayn olsalaring ham video qilib ko'rsatib beradi, ko'ngildagidek mollar boradi. Xo'p, rahmat hammaga sog' bo'linglar. Abdulhamid bozorlaymiz. Xo'p, rahmat sizga.